Assalomu alaykum, Islomjon aka. Assalomu alaykum. Charchamasizmi, yaxshimisiz? Rahmat. Bugun biza mana KX ko'rgazma zaliga Longi, dunyo brendi bo'lgan Longi stendiga kelganmiz. Bugun shu bo'yicha Islomjon akadan nima yangiliklar qilyapti, 2026da nima yangiliklar qilyapti, kelajakda Longidan nima yangiliklar kutamiz va hozir xalqqa qanaqa foydalari bor, shu haqida bir qisqacha ma'lumot berib o'tadi bizlarni mijozlarimizga, klientlarimizga и o'zlarini tavsiyalarini bildirib o'tadilar. Shu bo'yicha mana Islomjon aka, bugun o'z tavsiyalaringizni bersangiz и nima yangiliklar qilgani bo'yicha ozroq tushuncha berib o'tib ketsangiz mijozlarimizga. Bo'ldi. Demak, 2026-yilda Longi kompaniyasi tomonidan eng ko'p tavsiya etilayotgan mahsulotlardan bittasi bu Himo X10. Himo X10 ni ko'pchilik biladi. Ikki xil versiyasi bor. Scientist versiyasi va Guardian versiyasi. Va hozirgi kunda shu Guardian versiyani ham turlari ko'payib ketdi. Ya'ni bittasi anti-dust versiyasi, ya'ni anti-dust versiyasi, biz bilamizki, quyosh panellarini ostida ramka bo'lmaydi va shuni hisobiga quyosh panellarini burchak qilib o'rnatilganda chang to'planib qolishi biroz kamroq bo'ladi. Va bundan tashqari yomg'ir yoqqanda changni osonroq tushib ketishi ta'minlanadi, shu joyda to'planib qolmasligini hisobiga. Chetida ramkasi yo'q bo'ladi. Ramkasi yo'q bo'ladi bularga va buni nisbatan. hisobiga chang osonroq tushib ketadi. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, quyosh panellarini ostida to'planib qolgan changlar quyosh panellarini samaradorligini 24% ga tushirishi mumkin. Ya'ni uni chiqish quvvati 24% ga kamayishi mumkin. Shuni oldini olish maqsadida ushbu quyosh panellari ishlab chiqarilgan. Ushbu quyosh panellari hozirda bir tomonlama O'zbekistonda mavjud va bularni ikki tomonlama versiyasi va undan keyingi uchinchi avlod versiyalar chiqyapti. Hydroclear degan nom bilan chiqadi va ushbu quyosh panellarini shishasini o'zi ham anti-dust, ya'ni shishasini o'zi ham changni ushlamasdan sig'antirib tushirib yuboradigan versiyaga, xususiyatga ega. Qor bo'ladigan bo'lsa, qor osonroq tushib ketadi. Chang bo'ladigan bo'lsa, chang osonroq tushib, yomg'ir yoqqanda tezroq tushib ketishini ta'minlaydigan versiyalar chiqyapti Longi kompaniyasi tomonidan. Bu hali endi chiqyapti to'g'rimi? Hali Bu ushbu quyosh panellari, hozir ko'rib turgan quyosh panellarimiz bor va O'zbekistonda keng ko'lamda ishlatilyapti. Undan keyingi, ya'ni Hydroclear degan versiyasi O'zbekistonda endi keyingi oylarda yoki keyingi shu sezonlarda bo'ladi. Keyingi sezonlarga, xudo xohlasa, 1-2 oylarda stokda bo'lib qoladi, xudo Bo'lib qoladi shunaqa. xohlasa. Va undan keyingi quyosh panellarimiz, biz bilamiz, quyosh panellari o'sha ba'zi holatlarda tomlarga o'rnatiladigan holatlar ham bo'ladi. Ayniqsa xonadonlarda. Hamma tomlar ham yuqori og'irlikdagi quyosh panellarini ko'tarmasligi mumkin. Shunaqa. Ba'zi tomlarda o'sha yuk ko'tarish qobiliyati past bo'lgan joylarda ushbu quyosh panellari ishlatish mumkin. Ushbu quyosh panellari bir xil o'lchamdagi quyosh panellariga nisbatan 42% yengilroq hisoblanadi va uni og'irligi atiga 16 kilogramm tashkil qiladi. Ushbu quyosh panellari Himo X10 quyosh panellarini texnik xususiyatlari bilan bir xil, plyus vazni yengillashtirilgan. Bu tomlar uchun, hozir anavi ko'tarish qobiliyati kam bo'lgan tomlar uchun qo'yishga qulay ekanda, yengilgina. Shunaqa, yengilgina. Buni ham ikki xil versiyasi bor. Hozir ko'rib turganimiz lightweight, yengil quyosh panellarini birinchi versiyasi, ramkalari ba'zi joylarda bo'ladi va ikki tomonlama bo'ladi. Buni ikkinchi versiyasi bor, ramkasi to'liq, standart panellarda qanday bo'ladigan bo'lsa, ramka shunday holatda bo'ladi, faqat u bir tomonlama bo'ladi. Ikkalasini ham og'irligi 16 kilogramm atrofida bo'ladi, bir xil. Tushunarli. Mijoz talabidan kelib chiqib ikki tomonlama yoki bir tomonlama versiyalari mavjud ushbu quyosh panellarini ham. Shu joyda ma'lumot o'rnida aytib ketsangiz yaxshi bo'ladi, Islomjon aka. Ko'pchilikda anaqa bor, masalan, ikki tomonlama bo'lsa, generatsiyasi ko'proq bo'ladi, bir tomonlama bo'lsa, generatsiyasi kamroq bo'ladi degan narsasi bor. Shu bo'yicha hozir ma'lumot berib ketsangiz. Ikki tomonlama quyosh panellari qachon energiya beradi? Qachonki quyosh panellari yerga o'rnatilganda baland burch, yerga nisbatan ostki qismi baland bo'lganda energiya beradi. Sababi ikki tomonlama quyosh panellarini ikkinchi tomoni yerga tushib qaytgan energiyadan nur oladi. Agar uni past qilib qo'yadigan bo'lsangiz, yerga nur tushishi kamayadi va shuni hisobiga orqadan nur deyarli kamroq oladi. Ikkinchisi, o'sha yerni ostki qatlamni albedosi, ya'ni nur qaytarish koeffitsiyentiga bog'liq. Отражение deyiladi. Ya'ni qor bo'ladigan bo'lsa, bu 80%, 90%gacha nurni qaytaradi. Oddiy qora asfalt bo'ladigan bo'lsa, maksimal 10%gacha nurni qaytara oladi yoki tuproqli yer bo'ladigan bo'lsa, 20-30%gacha nurni qaytara oladi. Shu joyidan kelib chiqib turib, bizni oddiy tilda aytadigan bo'lsak, yerga o'rnatilgan o'sha qo'zg'almas qilib o'rnatilgan stansiyalarda uzog'i bilan 5%, 10%gacha qo'shimcha energiya olsa bo'ladi uzog'i bilan. Endi bu ko'proq трекерный sistemalarda, ya'ni harakatlanuvchi sistemalarda 25%gacha qo'shimcha energiya olish mumkin. Sababi Трекерный sistemalarda birinchidan aytganda yerga nisbatan balandroq o'rnatiladi. Ikkinchisi, asosiy afzalliklardan biri, трекерный sistemalarda orqada konstruksiyasi kamroq bo'ladi. Ya'ni orqa tomon kamroq bloklaydi konstruksiya. Ochiqroq bo'lganini hisobiga. Ochiqroq bo'lganligi hisobiga nur ko'proq qaytadi va unda ikki tomonlama ko'proq energiya beradi. Lekin tomlarda, to'g'risini aytish kerak, ikki tomonlama panellardan ko'pchilik aytadi, 20% gacha qo'shimcha energiya beradi deydi. Bu juda ham noto'g'ri ma'lumot. Shunaqa ma'lumotlar ko'pchilik berishadi. Bu ma'lumotlar, demak, asossiz desa ham bo'ladi. Asossiz. Sababi ikki tom, birinchidan, tomlar burchakli bo'lganda o'z o'zidan siz kichkina burchak deb qo'yasiz. Yoki bo'lmasam ostki qismini juda ham katta baland ko'tarmasligingiz mumkin. Shuni hisobiga undan kamroq nur qaytadi. Qaytishi kam bo'ladi. Kam bo'ladi va juda borsa maksimal 5% gacha qo'shimcha energiya olish mumkin, maksimal. Bu degani почти hech qanaqa o'zgarish bermaydi degani. Deyarli shunaqa desa ham bo'ladi. Shuning uchun o'rnatiladigan holatiga qarab, endi agar katta zavodli binolar bo'lsa, tekis tomlarda katta burchak asosida va yerdan balandroq ko'tarish imkoniyati bo'ladigan bo'lsa, u holatlarda ikki tomonlama qo'ygan yaxshiroq. Endi tomlarga qo'yganda bir tomonlama qo'yishni man qo'shimcha tavsiya qilaman, sababi bir tomon panellar bir xil quvvatda, bir xil o'lchamda 28,5 kilogramm bo'ladigan bo'lsa, xuddi shu panellar ikki tomonlamasi 32, 32,5, 33,5 gacha bo'ladi. Ya'ni 15% yengilroq bo'ladi ushbu quyosh panellari, bir tomonlama panellar. A, tomga beradigan нагрузка si bir tomonlamaniki kamroq bo'ladi. Kamroq bo'ladi va shuni hisobiga и undan tashqari yengil bo'lganligini hisobiga xizmat ko'rsatish imkoniyatini ham osonlashtiradi. Endi yana uchinchi afzalligi bor. Bu chuqurroq ma'lumot talab, chuqurroq ma'lumot. Biz bilamiz, bir tomonlama panellar orqasi polimer qatlam bo'ladi. Ikki tomonlama panellarni orqa tomoni ham shisha bo'ladi. Shuni hisobiga issiqlikni ushlab turishi bunda kamroq bo'ladi. Ya'ni bir xil muhitga, bir xil joyga qo'ysangiz, bir tomon panellar kamroq qiziydi orqa tomoni. Shuni hisobiga biz bilamiz, panellar qiziganda generatsiya tushadi. Bunda generatsiya yo'qotilishi bir xil joyga bir xil panel qo'yadigan bo'lsangiz, bunda kamroq bo'ladi generatsiya yo'qotilishi issiqda. Shu afzalligi ham bor. Boyishdan. Shuning uchun tomga yopishtirib qo'yilganda bir tomonlama qo'ygan yaxshiroq. Uchinchi quyosh panelimizni ham ko'rsak bo'ladi. Bu qaysi model? Guardian. Va yuqorida aytib o'tib ketganimdek, Guardianda ham turli xil yo'nalishlari chiqib ketgan. Sababi quyosh panellarini nomlashda agar har bir yangi chiqqan nomga biz yangi raqam beradigan bo'lsak, misol HMX 10, HMX 11 ko'payib ketadi. Shuning uchun biz Guardianni bo'lganmiz turli xil variantlarga. Bu anti-fire deyiladi, ya'ni yong'inga qarshi quyosh panellari. Bu deylik, yuqori xavfsizlik talab qiladigan binolarda ushbu panellardan foydalansa bo'ladi. Bu quyosh panellarini asosiy farqi ustida ishlatilgan shishasida. Ya'ni Buni ustida ishlatilgan shishasi yong'inga qarshi chidamligi yuqori bo'lgan shishadan ishlatilgan. Biz bilamiz, quyosh panellarini datasheetini ko'radigan bo'lsangiz, fire rating degan joy bor. Ya'ni yong'inga qarshi klassi, sinfi. C bo'ladi ko'p panellarda. Ushbu quyosh panellarida fire rating, ya'ni yong'inga qarshi sinfi A klass hisoblanadi. Ushbu quyosh panellari ham hozirgi kunda keng ko'lamda ishlab chiqarish zavodida boshlangan, O'zbekistonga yaqin kelajakda kirib kelishi kutilyapti ushbu quyosh panellarining. Endi yong'in o'zi asosan quyosh panellarida juda ham kam holatda uchraydi. Shu uchragan holatlarni ham statistik ma'lumotlar yurgizilganda 40% quyosh panellari yong'ini ichidagi yuzaga keladigan hotspotga, yana 40% quyosh panellarini o'sha konnektorlardagi DC ulanish bor joylardagi DC elektr yoyini hisobiga yuzaga kelgan. Shularni oldini olish maqsadida birinchi DC yong'inga qarshi shishalar ishlatilgan va uni orqasida joylashgan junction box bo'ladi. Ulanish qutilarida ulanishlari biroz o'zgartirilgan. Shuni hisobiga buni yong'inga qarshi xususiyatlari kuchaytirilgan va buni sertifikatlari olingan yong'inga qarshi. Yaxshi. Keyin yana qisqa ma'lumot o'rnida aytib ketsangiz, nimaga global deyiladi, nimaga Xitoy versiyasi, nimaga global versiyasini olish va afsona distribyutorlardan olish tavsiya qilinadi? Sababi Longi kompaniyasida misol uchun ishlab chiqarilgan mahsulotni rasmiy yo'llar orqali olingan bo'lsa yoki rasmiy distribyutorlardan olinadigan bo'lsa, o'sha mana bu yerda yozib qo'ygan 15 yil materiali uchun 30 yil ishlab chiqarish uchun garantiya berilyapti. Agar to'g'ridan to'g'ri rasmiy yo'llar orqali olingan mahsulot bo'lsagina ushbu garantiya beriladi. Ya'ni global deyishni maqsadi, ko'pchilik shu global deb o'zi termin qo'ygan. Aslida olganda rasmiy mahsulot deb ketsa to'g'ri bo'ladi. Rasmiy mahsulotlarga garantiya beriladi. Endi Xitoydagi uchinchi kompaniya orqali olib kelib sotganlardan olingan mahsulotlar yoki qo'yilgan mahsulotlarda ertaga muammo kelib chiqadigan bo'lsa, ushbu Longi kompaniyasi tomonidan ushbu mahsulotlarga garantiya berilmaydi. Ya'ni xizmat ko'rsatilmaydi, rasmiy yo'llar orqali olinmaganligini hisobiga. Va uchinchi tomoni bor, norasmiy olib kelingan panellarda Longi deb sotilgani bilan Longi panel bo'lmasligi mumkin. Ya'ni shunchaki. Наклейка ni o'zini yopishtirib qo'yib turib sotish ehtimoliga ham bor. O'tgan yili shu holat aniqlangan. Shuning uchun ko'pincha man tavsiya qilaman, iloji boricha rasmiy distribyutorlardan yoki rasmiy hamkorlardan olishni tavsiya qilaman. Hozirda Longi boshqa kompaniyalarga nisbatan nimalarni yana yengillik qilgan va nimalar kutilyapti 2026da? 2026 yilda Longi kompaniyasida Himo X10 dan keyingi yangi avlod quyosh panellari ishlab chiqarildi. Misol, Himo X10da biz HPBC desak, u HIBC, ya'ni HGT texnologiya bilan BC texnologiyani gibridi bo'lib ishlab chiqarildi va uni elementning samaradorligi 27,8% ga yetadi va bu allaqachon ishlab chiqarilib, patentga ega bo'ldi shu mahsulot. Gap yo'q. Bizlarda hozir O'zbekistonda eng ano КПД deyiladi, ano Samaradorlik. Mavsum uchun samaradorligi 24,8 ko'rgan bo'lsak, bu chiqayotgan ekan undan ham yuqori, ya'ni 20 nechi? Panelniki 25,9, elementiniki 27,81% ga yetadi. Bu degani yaxshigina generatsiyada farq qiladi. Ozroq ishlatiladigan materiallar bo'yicha ham tushuntirib o'tgansiz, bu boshqalariga o'xshamaganligi. И mana bu yerda ko'rishlaringiz mumkin, mana bu Longi kompaniyasini X10 modelini qanaqa, mana soyalanishga qanaqa ta'siri borligini va boshqa brend panellarini qanaqa generatsiya berishlarini ko'rishlaringiz mumkin. Mana oddiy misol. Mana bu yerda ko'rishimiz mumkin, quyosh panellari kichkina ko'ringani bilan tarkibiy qismlari mavjud bo'ladi. Birinchisi shishasi, undan keyin ostida germetika qatlami bo'ladi. Ushbu germetika qatlami Longi kompaniyasida ko'rishingiz mumkin, POE bo'ladi. POE bu eng qimmat, mustahkam germetika hisoblanadi, ya'ni yuqori nam bo'lgan vaqtlarda suvni kirgizib yuborishini himoya qilish yoki bo'lmasam, biz bilamiz, O'zbekistonda ham yoz paytlarida radiatsiya juda ham yuqori bo'ladi. Shu radiatsiya vaqtida buni eskirish, ya'ni degradatsiyaga uchrashini sababchilardan bittasi oddiyroq germetika ishlatilishidir. Shu Longi kompaniyasini Himo X10 mahsulotida qimmat germetika, ya'ni POE ishlatiladi. Mana ushlab ko'rishingiz ham mumkin bu joyidan. Demak, qimmat, ko'rishingiz qattiq mumkin. germetika ishlatiladi va zichligi juda ham yuqori bo'ladi ushbu germetikani. Keyingisi kontaktlar bo'ladi. Kontaktlar toza kumushdan ishlatiladi Longi kompaniyasining mahsulotlarida. Undan keyingisi Longi kompaniyasi, o'sha bilamiz, shisha, shishasini ortida germetika va nima, quyosh panelini elementi bo'ladi. Elementi. Elementini ostki qismi, ya'ni asosi plastina bo'ladi. Himo X10 quyosh panellaridagi plastina 140 mikrometr qalinlikka ega bo'ladi. Standart panellarda bu 130 mikrometr bo'ladi. 130 mikrometrgacha, undan ham kichkina bo'lishi mumkin. Shuni hisobiga Himo X10 quyosh panellarini plastinasini qarang, mustahkamligi 16% kuchliroq bo'ladi boshqalarga nisbatan. Boshqalarga nisbatan. Endi yana undan tashqari aytishimiz mumkin, quyosh panellarini orqasida nima bo'ladi? Konnektor bo'ladi. Ushbu konnektorlar Longi kompaniyasininki Yevropa brendiga tegishli bo'lgan Staubli kompaniyasini konnektorlari ishlatiladi, MC4 konnektorlar ishlatiladi. Endi shu asosiy quyosh panellarida ishlatilayotgan mahsulotlar va uni elementida ishlatilgan texnologiyalar hisobiga shu Himo X10 mahsulotini uchta termin bilan aytishimiz mumkin. Birinchisi, yuqori mexanik mustahkamlikka ega, mexanik mustahkamlik. Ikkinchisi, yuqori xavfsizlikka ega. Sababi, misol uchun, har bitta element alohida harakatlanadi deb aytamiz ko'pincha, buni ko'pchilik biladi. Element bloklanib qolganda tok o'sha joyga kelib, element panelni qizdirib yuboradi, hotspot effekti kelib chiqadi. Shunaqa. Ha, ushbu quyosh panellarida soft breakdown dizayn bo'lganligi uchun tok kelgan, tok aylanib o'tib ketadi. Shuni hisobiga o'sha bloklangan element kamroq qiziydi, ya'ni 28%gacha kamroq qiziydi. Ikkinchisi xavfsizlik va uchinchisi ushbu texnologiyalar ishlatilganligini hisobiga yuqori energiya ishlab chiqarish, ya'ni generatsiya imkoniyati. Ya'ni birinchisi mexanik mustahkamlik, ikkinchisi xavfsizlik va uchinchisi yuqori elektr energiya ishlab chiqarish xususiyatlariga ega ushbu Himo X10 quyosh panellari. Zo'r. Islomjon aka, katta rahmat aka, bu ma'lumotlar bizani mijozlarimizga ancha manfaatli bo'ldi. O'zingizni endi ikki og'iz xalqqa beradigan tavsiyalaringizni ozgina ulashib ketsangiz shu bo'yicha. Odamlarga aytardimki, kimga quyosh paneli qo'ydirsa ham, birinchi o'rinda ozgina o'zlarini o'sha izlanishlarini so'rab qolardim, internet kirib, qaysi mahsulotlardan ishlatgan yaxshi yoki qaysi kompaniyalarga qo'ydirgan yaxshi. Sababi ming siz zo'r mahsulot ishlatganingiz bilan ham, agar zo'r o'rnatilmasa, buni effekti bermaydi, natija bermasligi mumkin yoki bo'lmasam buni to'g'ri himoya vositalari qo'ymasligi yoki to'g'ri o'rnatilmasligi ertaga turli xil muammolarni keltirib chiqarishi mumkin. Shuning uchun ham to'g'ri mahsulot tanlash bilan birgalikda to'g'ri установка kompaniyalarini ham tanlash kerak bo'ladi. Shuning uchun ham man insonlarga, o'sha mijozlarga aytardimki, birinchi o'rinda o'zlari izlanishsin, o'zlari o'rganishsin. Va shundan kelib chiqib turib, to'g'ri kompaniyani tanlashlarini tavsiya qilgan bo'lardim. Bu degani ehtiyoj bor bo'lib turib, сразу kelib duch kelgan kompaniya bilan ishlab ketmasdan, so'rab surishtirib, yaxshilab o'rganib, ancha yillik ishlab kelayotgan kompaniyalarga qo'ydirish kerak. Albatta, ularni natijalarini ko'rish kerak. Sababi quyosh o'tek tizimlarini, ochig'ini aytishimiz kerak, kichkina summa turmaydi. Shunaqa. Shuni hisobiga ozgina 1 million, 2 million deb tejayman deb turib, umumiy 40 million yoki 80 millionlik katta investitsiyani nolga tushirib qo'ymaslik kerak bo'ladi. Shuning uchun ham man ko'pchilikka shu izlanishlarini, ko'proq o'rganishlarini va mijozlardan, kerak bo'lsa, bizdan ko'proq talab qilishlarini so'rab qolardim. Rahmat, Islomjon aka. Sog' Xudo uchun bo'linglar. charchamanglar. Xudo xohlasa, Lonjidan bundan ham katta narsalar kutib qolamiz, xalqimiz uchun manfaatli bo'lishi uchun. Rahmat. Rahmat, sog' bo'ling. Xo'p, sog' bo'linglar.